Demokratik davlatda qonun ustuvorligini ta'minlash fuqarolarning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Shiddat bilan rivojlanib borayotgan bugungi kunda yangi qonunlar, me'yoriy huquqiy hujjatlarning qabul qilinishi sud huquq sohasi vakillari zimmasiga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Zero sud idorasiga da'vogar yoki javobgar sifatida kelgan inson adolat qaror topishiga umid qiladi. Har qanday nizoning yechimi bir necha o'nlab kishilar taqdiri va kelajagiga daxldor. Shu bois inson qadriga qaratilgan islohotlar sudlar faoliyatini takomillashtirish, sudyalarning mavqeini oshirish, soha vakillari uchun munosib mehnat sharoitini yaratishga qaratilgan ishlarda ham o'z ifodasini topmoqda. Abdumannon Murodovich, oxirgi yillarda yurtimizda sud huquq sohasida bir qator o'zgarishlar ko'zga tashlandi. Asosiy maqsad birinchi galda inson huquq va manfaatlarini himoya qilish barobarida jamiyatda yuz berishi mumkin bo'lgan nizoli vaziyatlarni adolat yo'li bilan hal etish, to'g'rimi? Doğru, albatta asosiy maqsad sud tizimini takomillashtirish, uni tom ma'nodagi inson huquqlari himoyachisiga va adolat qo'rg'oniga aylantirish hisoblanadi. O'tgan davr mobaynida prezidentimizning aynan sohaga doir 40 dan ortiq farmonlari qabul qilinganligi bunga misoldir. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida sud sohasidagi islohotlarni yangi bosqichi belgilab berildi. Sud tizimini bosqichma-bosqich raqamlashtirish, bu sohada byurokratik to'siqlarni bartaraf etish orqali aynan fuqarolarimizni, tadbirkorlik subyektlarini odil sudlovga bo'lgan ishonchlarini oshirish hisoblanadi. Habeas corpus acta institutini yanada rivojlantirish orqali tergov ustidan aynan sud nazoratini kuchaytirish. Sud protsessida tomonlarning haqiqiy tenglik va tortishuv tamoyillarini ro'yobga chiqarish, yarashuv institutini qo'llash doirasini kengaytirish, sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlashda sudyalar hamjamiyati hisoblangan sudyalar oliy kengashini rolini oshirish, sudyalarimizni o'zini boshqarish tamoyillarini keng joriy etish hamda sudyalarga g'ayriqonuniy tarzda ta'sir o'tkazishni oldini olish bo'yicha ta'sirchan mexanizmni yaratish kabi muhim maqsadlar belgilab qo'yildi. Sud huquq sohasi rivojiga qaratilgan islohotlar fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga o'z huquqlari va manfaatlarini himoya qilish uchun sudga murojaat qilishni erkinlashtirish, odil sudlovga erishish darajasini oshirish hamda sudlar faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash imkonini amalda yaratib berdi. Endilikda sudlarga elektron shaklda murojaat etish, qonuniy kuchga kirgan sud qarorlarini internet tarmog'idan onlayn tarzda olish, sud majlislarining onlayn jadvali bilan tanishish mumkin. Joriy yilning o'tgan 6 oy davomida sudlar tomonidan 2300 dan ziyod iqtisodiy ishlar ko'rib chiqilgan va ularning 53.5%ini sayyor sud majlislari tashkil etadi. 210 ta videokonferens aloqa tarzida bo'lib o'tgan sud majlislari natijasida nafaqat fuqarolarning vaqti tejaldi, balki 88 million so'mdan ortiq mablag' iqtisod qilinishiga erishildi. Qayd etish kerakki, bunday turdagi sud ishlarini ko'rib chiqish jarayonida ochiqlik, shaffoflik va qonun ustuvorligini ta'minlashga erishiladi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Joriy yilning o'tgan 6 oy mobaynida jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 364 ta yoki jami ko'rilgan ishlarning 46% fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 4615 ta fuqarolik ishi yoki jami ishlarning 34.6% aynan sayyor sud majlislarida ko'rildi. Bu o'z navbatida fuqarolarning sudlarga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilyapti. Sudlar tomonidan qayd etilgan davr mobaynida 467 nafar shaxsga nisbatan 301 ish dastlabki tergov organi tomonidan qo'yilgan ayblov o'zgartirilgan holda hukmlar chiqarilgan bo'lib, shundan 126 nafar shaxsga nisbatan 89 ta ish bo'yicha qo'yilgan ayblar ayblovdan chiqarib tashlandi. Bu esa o'z navbatida xalq va jamiyat oldida sudning jazolaydigan organ emas, balki adolat o'rnatib, haqiqatni yuzaga chiqaruvchi tizim sifatida tan olinishiga xizmat qilmoqda. Jinoyatlar bo'yicha Navoiy shahar sudining 2016 yil 17 iyunda hukmining Sharif Vali yozuvchiga oid qismi bekor qilinsin. Sharipov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210 moddasi 2 qismining VG bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etmagan deb topilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat prosessual kodeksining 83 moddasi 2 qismiga asosan oqlansin. Jinoyat ishining unga oid qismi harakatdan tugatilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 210 moddasi A va G bandlari bilan sudlanuvchi Sharipov Vali Yozulovichga oid ish Navoiy viloyat sudi apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqilib,
unga nisbatan ayblov faqatgina guvohlarni unga bergan qarshi ko'rsatuvlarigagina asoslanib qolganligi, bu esa dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qarorlariga zid ekanligi o'z isbotini topib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 83 moddasi 2 bandiga asosan oqlandi. 2016-yil 16-iyun sud ajrimiga asosan mani 210 modda 2 qismi, ya'ni pora olish bo'yicha ayb qo'yilib, jinoiy javobgarlikka tortilgan edim. Bugungi sud ajrimidan ma'lum bo'ldiki, adolat yuzaga chiqib kelyapti. Hozirgi yurtimizda olib borilayotgan islohotlar natijasi deb bilaman. Xalq orasida o'zimni, bolalarim, og'aynlarim orasida nomim oqlandi qaytib. Mana shu adolatli sudlarga nisbatan ishonchim oshdi. Jamiyatimiz qanday demokratik yo'ldan ketayotganligini bir namunasi deb bilaman. Bugungi kunda sudlarda ko'rilayotgan ishlarning aksariyatini fuqarolik, huquqiy va oilaviy munosabatlarga oid ishlar tashkil etadi. Shuningdek, ish beruvchi hamda xodim o'rtasidagi nizolar fuqarolarning huquqlari poymol etilgan, ularga nisbatan noqonuniy choralar ko'rilgan taqdirda holatni sud tartibida o'rganib, adolat o'rnatish yo'li bilan kishilarning huquqini tiklashga erishilyapti. Mudarjon G'afforovich, bugungi kunda fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan ko'rilayotgan ishlarda aynan fuqarolarning mehnat qonunchiligi bilan bog'liq muammolari qay darajada bir ijobiy hal etilyapti? Fuqarolik sudlari tomonidan 14 mingdan oshiq fuqarolik ishlari ko'rilgan bo'lsa, ularning aksariyat qismi mana shu mehnat nizolarini tashkil etadi. Ya'ni joriy yilning 8 oy davomida fuqarolik sudlari tomonidan 559 ta mehnat nizolari bilan bog'liq bo'lgan ishlar ko'rildi. Ularning aksariyati mana shu g'ayriqonuniy ravishda bekor qilingan mehnat shartnomalarini g'ayriqonuniy deb topib, ishga tiklash bilan bog'liq ish haqi undirish, shu bilan birgalikda g'ayriqonuniy ravishda mehnat munosabatlariga kirishni rad etish bilan bog'liq nizolarni tashkil etadi. Albatta, mehnat qonunchiligimizda har bir fuqaroning mana shu konstitutsion mehnat huquqlari kafolatlab qo'yilgan, shunga qaramasdan ayrim hollarda ish beruvchilar tomonidan mehnat shartnomasini bekor qilish holatlari kuzatilmoqda. Birgina aytadigan bo'lsak, 144 ta ishga tiklash bilan bog'liq bo'lgan ishlar ko'rildi. Bularning aksariyat qismi qanoatlantirildi, ya'ni o'sha ish beruvchilarning qonunga xilof bo'lgan buyruqlari g'ayriqonuniy deb topib, xodimlar huquqlari amalda tiklanishi ta'minlandi. Bundan tashqari, ish haqi undirish bilan bog'liq bo'lgan ishlarimiz ham ko'pgina sonni tashkil etadi, ya'ni joriy yilning 8 oy davomida bunday ishlar 268 tani tashkil etgan. Bugungi kunda sudlarda tadbirkorlarga taalluqli murojaatlarni ko'rib chiqish va qonunda belgilangan tartibda adolat o'rnatish ham e'tibordagi masalalardan biridir. To'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi iqtisodiy jihatdan tang ahvolga kelgan tadbirkorlik subyektlarini tugatish emas, balki ularni moliyaviy sog'lomlashtirish, shu bilan birga sohada vujudga kelayotgan yangi munosabatlarni huquqiy jihatdan tartibga solishga qaratilgani bilan alohida ahamiyat kasb etadi. Raqamlarga e'tibor qaratsak, joriy yilning o'tgan davri mobaynida 237 ta korxona bankrot deb topilgan bo'lib, 147 ta yoki 62% tugatilgan. 106 ta yoki 44.7% bo'yicha tugatish jarayoni davom etmoqda. Endi esa qonun bilan bunday korxonalarga nisbatan sog'lomlashtirish taomillarini qo'llashni rag'batlantirish maqsadida to'lovga qobiliyatsizlik vaqtinchalik va doimiy turlarga ajratilmoqda. Joriy yilning 13 aprel kuni to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risida qonun qabul qilingan. Ushbu qonun bilan ya'ni tadbirkorlik subyektlarini to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi ishlar sud jarayonlarida ko'rib chiqiladi. Qonunda tadbirkorlik subyektlarini ko'proq sog'lomlashtirish jarayonlariga e'tibor berilgan. Ushbu qonun bilan sog'lomlashtirish vaqtida soliq to'lovlarini to'xtatib turishi, kreditor tashkilotlaridan moliyaviy yordamlar, ko'maklar berilishi, ya'ni kreditorlarning roziligi bilan yuridik shaxslar to'lovga qobiliyatsizlik holatidan chiqariladi. Qonun bilan 2023 yil 1 yanvardan boshlab tadbirkorlik subyektlarining bankrotlik holatidan sog'lomlashtirish holatiga o'tish jarayonlari tezlashishi mumkinligi ko'rish mumkin. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Joriy yilda iqtisodiy sudlar tomonidan ikkita holatda soliq organlari tomonidan nizosiz tartibda undirilgan jami 117 million so'mdan ortiq mablag'ni byudjetdan tadbirkorlik subyektlariga qaytarish to'g'risida hal qiluv qarorlari qabul qilinib, tadbirkorlik subyektlarining qonuniy manfaatlari himoya qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning o'tgan 6 oy davomida 454 nafar tadbirkorlarning da'vo arizalari qanoatlantirilib, ularga salkam 58 milliard so'mlik mablag' undirib berilgan. Ayting-chi, mana shu iqtisodiy sudlar tomonidan ko'rilayotgan ishlarning ko'lamiga e'tibor qaratsak, bugungi kunda ishbilarmonlarning manfaatlari qay darajada sudyalar tomonidan ishonchli himoya qilinyapti? Xabaringiz bor, 2020-2021 yillarda pandemiya tufayli
ko'pchilik tadbirkorlik subyektlarimiz tomonidan kredit qarzdorliklarini o'z vaqtida foizlarini qarzlarini qaytarishga qandaydir bir moliyaviy holatlardan qiyinchiliklarga duch kelganlar va natijada banklar tomonidan kredit qarzdorligini undirish yuzasidan sudlarga da'vo arizalar 2022 yil 6 oyida juda ham ko'p kredit nizolari ko'rilgan. Sudyalar tomonidan ushbu toifadagi ishlar ko'rishda albatta prezidentimiz tomonidan berilgan pandemiya tufayli imtiyozlar qarzdorlikda kechiktirish to'g'risidagi holatlarga jiddiy e'tibor qaratadi. Ayrim hollarda banklar qarzdorlikni 6 oyga bo'lib to'lashga kechiktirgan holatlar bor. Ayrimlarda 1 yilga, ayrimlarda umuman kechiktirmagan holatlar bo'ladi. Soliq to'lashga ayrim tadbirkorlarimiz qiyinchilikka duch kelgan holatlar ham bo'lgan. Iqtisodiy sudlar tomonidan ishlar ko'rishda albatta qonuniyligini ta'minlab, adolatli qonuniy qaror qabul qilishga harakat qilmoqda. Mamlakatimizning barcha sohalarda erishayotgan ijobiy o'zgarishlari bosh omili to'g'ri tanlangan va oshmay amalga oshirilayotgan islohotlar yo'lidir. Adolatli qarorlar qabul qilishga qodir bo'lgan, mustaqil, turli xil ta'sirlarga qarshi tura oladigan yuksak malakali hayot tajribasiga ega sudyalar korpusini shakllantirish bugungi kun talabiga aylandi. Sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida esa poklik bo'lishi kerak. Mamlakatimiz rahbarining ushbu fikrlari bugun viloyatimizda faoliyat yuritayotgan soha xodimlarining har kunlik shiori va maqsadiga aylangan desak xato bo'lmaydi. Sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish, adil sudlovga erishda yurtimizda amalga oshirilayotgan sud huquq tizimidagi islohotlarning alohida o'rni bor. Asosiy maqsad esa sudlarda ochiqlik va qonun ustuvorligini ta'minlash. Shundagina fuqarolarning sudlarga bo'lgan ishonchi yanada ortadi.